Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz va mijozlarimiz. Oxirgi paytda Zagro firmasini mahsulotlarini qayerdan xarid qilish to'g'risida juda yam ko'p savollar kelib tushyapti bizga. O'shanga qisqacha va batafsil ma'lumot bermoqchi edim. Chakana mijozlarimiz, havaskor mijozlarimizga beradigan tavsiyamiz: bizning mahsulot shahardagi ko'pgina do'konlarda va gul bozorlarida bor. Masalan, Chorsu gul bozorida, Magnoliya gullar do'konida, Toshkent gullari, Safiya Garden, Romashka bog'dorchilik markazida bizning mahsulotlarni topishingiz mumkin. Ulgurji yirik mijozlarimizga biz bevosita markaziy omborxonamiz, markaziy idoramizga kelishni tavsiya qilardik. Bu yerda mahsulotlarimizning barcha turlarini, keng assortimentini ko'rishlari mumkin, qo'shimcha tavsiyalar olishligi mumkin hamda chegirma masalasini muhokama qilsak bo'ladi. Agar mahsulotlarimiz to'g'risida qo'shimcha yoki batafsil ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, biz muntazam ravishda OLX savdo platformasida mahsulotlarimiz haqida ma'lumot joylashtiramiz. Undan tashqari, Telegramda kanalimiz bor va Instagramdagi profilimiz ham doimiy yangilanib turadi. Qo'shimcha qulaylik yaratish maqsadida biz yana Uzum Marketplace'da ham mahsulotlarimizni joyladik. Bu degani, siz o'zizga qulay bo'lgan lokatsiyaga buyurtma berasiz va bir kun ichida mahsulot sizni qo'lingizga yetib boradi. Eslatib o'taman, bizning omborxonamiz hamda markaziy idoramiz Toshkent viloyati, Qibray tumani, Qo'shchinor ko'chasi, 1-uyda joylashgan. Biz bilan to'g'ridan to'g'ri aloqaga chiqmoqchi bo'lsangiz, quyidagi telefon raqamlariga murojaat qiling yoki ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizga obuna bo'ling.